Videoga like bosishni asla unutmang. Salom qiziquvchilar, hayotda shunday holatlarga duch kelib qolasizki, omon qolganingizdan xursand bo'lasiz. Bugun esa sizlarga mana shunday videolarni namoyish etamiz. Ha, aytgancha kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Piyodalar o'tish paytida haydovchi velosiped mingan qizni urib yubordi. Xayriyatki qiz chaqqon ekan vaqtida qochib qoldi. Qolaversa qizdan hech qanday qo'rquv alomati ko'rinmadi. Nima bo'lsa ham ehtiyot bo'lgan yaxshi. Mashinaga o'rnatilgan kuzatuv kamerasiga olingan bu kadrni bir necha bor ko'rishga arziydi. Haydovchi boshqaruvni vaqtida qo'liga oldi. Aks holda nima bo'lishini o'zingiz bilasiz. Do'stlar, uzoqqa bormaymiz. Bu kadr qo'shni Qozog'istonda olingan. Tog'dan katta xarsang tosh qulab tushadi. Xayratki hech kimga zarar yetkazmadi. Parashutni mazza qilib sayr etishga nima yetsin? Ammo mana bu qushlar sayrni dabdalasin chiqarishi mumkin. Ha, 1000 fut balandlikda bunday qaltis harakat odamni anchagina qo'rqitishi turgan gap. Akrobat qizlarga ham oson emas. Uni ushlab turadigan sherigi uxlab qolsa bormi, boshini naqd palada qilib qo'yadi ya. Bu kadr internetda mashhur. Daraxt kesuvchilar qaramasdan kesgan edi, bir yigitning hayotini xavf ostiga qo'ydilar. Xayriyatki yigit vaqtida qochib qoldi. Tailand. Qiz juda katta xavfdan qutulib qoldi. Bir soniyalik harakat katta tezlikdagi mashina baloni qizni chalpak qilib yuborar edi. Omadli qiz ekan, shunday emasmi? Fotograflar ishi ham oson emas. Chiroyli surat uchun mana bu yigit o'z hayotini xavf ostiga qo'ydi. Toy, lift eshigi ochilgan vaqt chiqish o'rnida yopilgan payt chiqdi. Bir soniya kechikkanda bu buvi jonni ikkiga bo'lib qo'yar edi. Do'stlar, bunday qaror aslo to'g'ri emas. Ozarbayjonlik jurnalist qiz vertolyotlar uchish vaqtida jonli efir qildi. Bu qizning dovyurakligiga qoyil qolmasdan iloj yo'q. Do'stlar, yuqoriga ham qarab yurish zarar emas. Aks holda reklama shifti boshingizga qulab tushishi turgan gap. Ehtiyot bo'lgan yaxshi albatta. Bu kadrda mashina turgan joy ostidan suv yo'li o'tgan. Ammo shuncha mashina turganda sizning avtomobilingizga zarar kelsa, ichingiz og'riydi albatta. Fransiyalik bo'syorfing ishqbozi kamerasiga chiroyli kadrni tasvirga oldi va uning kamerasiga juda ham chiroyli bo'lgan suv to'lqinlari tasvirlanib qolgan edi. Bu kadr birgina emas, balki yuqoridan ham olishga ulgurishgan edi. Ilon bilan o'ynashmagan ma'qul. Bu zoopark ishchisi ilonga yaxshigina chap berar ekan. Ammo birgina maska uchun hayotini xavf ostiga qo'ymagan ma'qul. Bu qiz katta muz bo'lagini sindirmoqchi edi. Muz bo'lagi sinib oz qoldi qizni sindirib qo'yishiga. Haydovchilik guvohnomasini o'qmasdan olish jiddiy oqibatlarga olib kelishi mumkin. Birgina yon chiroqlarini yoqmaganligi uchun to'qnashuv keltirib chiqarar edi. Holy crap, John. John.
Do'stlar, ulkan karpidon siz tomon kelib qolsa, nima qilar edingiz? O'z izohingizni kommentariyaga yozib qoldirishni unutmang. Aytganimdek, fotograflar ishi oson emas. Bu yigitning omadi bor ekan. Biroz chalg'ib qolganda, uning boshini futbol to'pidek darvozaga kiritib qo'yar edi. Doim hushyorlikni boy bermang. Mana bu yigit juda ham hushyor ekan. Aytganimdek, fotograflar ishi juda ham qiyin ekan. Bu vaziyatga o'zingiz baho berishingizni so'rayman. Bu qiz tug'ilgan kun tortini qo'lidan tushirib yuborgan edi. Zudlik bilan mana bu yigit ushlab oldi. Tezligiga qoyil qolmasdan iloj yo'q. Shunday emasmi? Do'stlar, avtomobil boshqaruv chog'ida hushyorlikni aslo boy bermang. Sizni uydagilaringiz va yaqinlaringiz kutmoqda. Bu yigitning oyog'i toyib, alkogol mahsulotlarini yerga sochib yuborar edi. Ammo mustahkam qo'llari yordamida uni ushlab oldi. Bu qiz jonli efirda taniqli inson bilan duch kelib qoldi va sevinchi ichiga sig'may o'ynab yubordi. Do'stlar, sizlar mashhur insonlar bilan duch kelib qolsangiz, qanday yo'l tutar edingiz? Yo'lingizdan ulkan fil chiqib qolsa, unga yo'l berarmidingiz yoki zo'ravonlik qilib g'ashiga tegar edingizmi? Bu yigit tumsoqni suratga olish chog'ida biroz chalg'ib qoldi. Do'stlari tumsoqga tosh otib, yigitni qochishga undadilar. Do'stlar, video davomini qo'ya olmaymiz, lekin yigitga hech narsa qilmadi. Suv ostida nima borligini bilmaysiz. Toy yuqoridan do'stingiz aytmaguncha. Biroq bu yigitni suv jonivori yaxshigina qo'rqitib qo'ydi. Tramvayda sayohatga chiqish maroqli albatta, ammo qilig'i sovuq qizlar ham yo'q emas. Ammo mana bu qiz o'zi uchun yaxshigina adrenalin oldi. Qaytib bu ishini qilmasligi aniq. Bu yigit velosiped pedali nosozligi tufayli avtobus ostiga kirib ketishiga oz qoldi. Do'stlar, har doim texnik ko'rikdan o'tkazib qo'yishni yodingizdan chiqarmang. Bu eng xavfli turklardan biri. Do'stlar, videoga like bosishni va obuna bo'lishni unutmang. Shunda bundanda qiziqarli videolarni o'tkazib bormaysiz. Shu so'zlar bilan videoga xotima qo'yamiz. Sizlar bilan Shohruxbek Sharofiddinov.